Multi-Toyfali Marketplace Ozon va O'zbekiston Respublikasi Investitsiyalar, Sanoat va Savdo vazirligi o'rtasida hamkorlik to'g'risida memorandum imzolandi. Marosim Toshkentda bo'lib o'tayotgan Central Asia Retail Week 2024 xalqaro forumining ishbilarmonlik dasturi doirasida o'tkazildi. Ozon Marketplace 20 dan ortiq kategoriyada 370 milliondan ziyod tovarni taklif etadi. Kitoblar va kiyim-kechaklardan boshlab oziq-ovqat va sog'liq uchun bo'lgan mahsulotlargacha. Platforma Qozog'iston, Belarus, Armaniston, Rossiya, Qirg'iziston, O'zbekiston, Ozarbayjon, Gruziya, shuningdek Xitoy va Turkiyada ham faoliyat yuritadi. Ozonning rivojlangan logistika infratuzilmasi yordamida jami 51.1 million faol xaridor o'z buyurtmalarini olmoqda va 550 mingdan ortiq tadbirkorlar shu yo'l bilan o'z mahsulotlarini Rossiya va MDH mamlakatlarida sotmoqda. Central Asia Retail Week 2024 xalqaro forumi doirasida ishtirokchilar Markaziy Osiyo mintaqasidagi chakana savdo va elektron tijoratning kelajagini muhokama qilib, barcha qiyinchiliklar va imkoniyatlar, transformatsiya va asosiy tendensiyalarni muhokama qilishdi. Forum davomida Ozon va O'zbekiston Respublikasi Investitsiyalar, Sanoat va Savdo vazirligi hamkorlik to'g'risida memorandumni imzolashdi. O'zbekistonning elektron tijorat bozori jadal rivojlanmoqda va ulkan salohiyatga ega. O'zbekistonlik ishlab chiqaruvchilarning mahsulotlari ham ichki bozorda, ham tashqi bozorda katta talabga ega. Bu esa mamlakatda ishlab chiqarilgan mahsulotlarning sifati va raqobatbardoshligini ko'rsatadi. Bu yangi eksport ufqlarini ochadi va O'zbekistonning xalqaro bozorlardagi o'rnini mustahkamlashga yordam beradi. O'zbekiston Respublikasi Investitsiyalar, Sanoat va Savdo vazirligi bilan hamkorlikda mahalliy tadbirkorlarga yangi bozorlarga chiqishga va Marketplace'da aylanmani oshirishga yordam beramiz. Bundan tashqari hamkorlik doirasida respublikada elektron savdo sohasida tadbirkorlikni rivojlantirishga ko'maklashuvchi o'quv dasturlari, qo'shma konsultatsiya va tadbirlar o'tkazish, shuningdek axborot va reklama kampaniyalarini ishga tushirish hamda o'zaro tajriba almashish ko'zda tutilgan. Eng asosiy maqsadimiz bu eksportni rivojlantirish. Shu maqsadda biz Ozon bilan faoliyatimizni yaqindan boshladik. Va o'sha ularni o'qitgandan keyin ularni targ'ib qilish masalasi. Ya'ni o'sha ishlab chiqarilgan mahsulotlarini Rossiya bozorlarida qanchalik ko'p targ'ib qilsak, ular shunchalik ko'p sotilishni boshlaydi. Shu maqsadda biz Ozon bilan o'sha Ozonni platformasida O'zbekistonda ishlab chiqarilgan degan bir alohida sarlavha qildik. O'sha sarlavha ostida faqatgina o'zbek mahsulotlari joylashtiriladi va shu orqali ular targ'ib qilinadi. Eslatib o'tamiz, Ozon 2023 yildan O'zbekistonda faol rivojlanmoqda. Kompaniya logistika infratuzilmasini, jumladan ombor majmualari va kuryerlik xizmatini rivojlantirishga qiziqish bildirmoqda. Bu esa respublika aholisiga yetkazib berish muddatini maksimal darajada qisqartirishga yordam beradi. Kompaniya shuningdek brendlangan buyurtmalarni qabul qilish va berish punktlari franshiza tarmog'ini faol rivojlantirishni rejalashtirmoqda.